Assalomu alaykum barcha-barchaga. Easy Visa to'g'risidagi navbatdagi videolarimiz ketma-ketligini davom ettiramiz. Qani, boshladik. Bugungi ma'lumot bermoqchi bo'lgan davlatim bu Latviya. Nima uchun Easy Visa va Latviyaga topshirasiz? Buni sabablari ko'p. Misol uchun bizga sizga agar posolstvodan joy olish kerak bo'lsa, uni o'zini qilib berishimiz mumkin. Yoki siz applikatsiyada qiynalayotgan bo'lsangiz, yoki sug'urta va boshqa narsalarda qiynalayotgan bo'lsangiz, faqat o'sha narsada qiynalayotgan bo'lsangiz, o'sha narsa uchun yordam berishimiz mumkin. Bundan tashqari, bizani sohalarimiz keng. Agarda siz student bo'lmoqchi bo'lsangiz, student viza topshirmoqchi bo'lsangiz, unda ham yordam berishimiz mumkin. Hozircha shu, agar kimda qanaqadir savol bo'lsa, bemalol kommentariyada yoki Telegram, Instagramda yozishingiz mumkin. Agar yana ham podrobniy ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, telefon qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Tot sinsiyongiz. Easy Visa bu boshqa daraja.